Rashidjon Jabborov va Dilshod Rahmatov. Qanday o'yinlardan barcha-barchaga salom. Sardorbek Alisherov 6-chi raqamdagi Shuhratbek Rashidov to'p oldida va aynan u Quvahin u qadar pressingga urg'u bermagan holda boshladi matchni. Raqibni xatoda ushlamoqchi chog'i. Navbatdagi to'rtlik tushdi. Shot Rahmatov. Anasxon Rahmatov. Farhod Abdumavlonov. Dilshod Rahmatov. Unda kuchli zarba bor. Yo'q, hozircha ishga solgani yo'q uni. Farhod Abdumavlonov. Hozir. Barbaro. Futbolchilar o'rtasidagi klass bor bu sezilyapti, lekin mana bu epizodda emas. Nechi zarba! To'p darvoza. Uchboy Berdiyev va Rikashet yordam berdi bu yerda. Va hisob ochilmoqda. Zaxiradan maydonga tushgan 9-chi raqamdagi Diyor Karimov. Va yana xato. Diyor Karimov o'ta olmadi. Endicha endi variant qidiryapti. Zarba! Samroyev, Rafiv Nishonov, Husniddin, Ilhom Hamroyev ortga. Neftchiga qarshi bahsda xatoga yo'l qo'yapti. Demak, Superligamizning darajasi ham yomon emas. Endi qarshi hujum bo'lishi mumkin Neftchida. Va gol! 2-0! Nimalar bo'lyapti? Vau, Neftchi 5 marotaba aniq bir seyfni amalga oshirdi. Quvahin Jizzax o'zining o'sha asosiy ko'zir kartasini tashlaydimi o'rtaga? Yo'qmi? Buni ko'rib olamiz. Ungacha ish yetib bormadi. Qoyil Husniddin Nishonov. Pressingda ham, hujumda ham ko'ramiz Neftchi bunga qanday javob qaytarar ekan. Birinchi bo'lim yakunlanishiga 5 daqiqa 10 soniya qolmoqda. Zarba! Husniddin Nishonov. Va hozir Neftchida vaziyat bo'lishi mumkin. Yo'q. Endi ham bo'lishi mumkin Jabborov. Endi To'ychiboy Berdiyev. Dilshod Rahmatov. Anasxon Rahmatov. Hammani aldab o'tdi zarbachi. Qani ko'ramiz, oldindan o'ylangan o'sha kombinatsion reja bormi, shu uyga vazifa deyishadi-ku. Bormikan? Borga o'xshayapti. Mana o'sha uyga vazifa va gol. 3-2. Quvahin Jizzax hisobda oldinga o'tib olmoqda. Yoki Ahmedov bemalol o'ynay oladi har qanday jamoa bilan yuqori tempda. Ixtiyor Rafiyev. Zarba. Berdi chunki to'pni atayin qo'li bilan o'ynamagan edi. Abdusattor Abdurahmonov. Wow! Shedever. Juda chiroyli gol. Diyor Karimovga hozir Shuhratbek Rashidov xalaqit qilib qoldi. Dilshod Rahmatov o'tmadi. Nahotki Neftchi qarshi hujumga o'tyapti. Qani? Biz mana birinchi marotaba To'ychiboy Berdiyevni seyfini ko'ryapmiz. Aytib o'tdim, asabiylashganda kombinatsiyalarni effekti kamayadi. Mana esa. Ya. Qoyil. 5-2. Haqli ravishda hozir e'tiroz bildirmoqda Elyor Domlayev. Balki to'g'ridan to'g'ri darvoza. Choriyev. Elbek To'lqinov. O'tib ketdi zarba. Mana endi Berdiyev shoshmaydi. Husniddin Nishonov. So'rayapti, qidiryapti variant. Mana Dilshod Rahmatov yetib keldi.
Rahmata. Elbek Tolqinovga Rahmatovni o'zi. Ya Diyor Karimov biroz cho'zib yubordi. Vau! Elyor Domlayev biz o'ynashga. Shod Rahmatov. Zarba nuqtasigacha keldi. Anasxon Rahmatov. Jizzax o'rtasidagi uchrashuv o'z yakuniga yetmoqda. Hisob 3-5. Jizzaxliklar bugun juda murakkab va og'ir kechgan bahsda haqli ravishda g'alabaga erishib, muhim g'alabani qo'lga kiritmoqda.